Onalarni konsert bo'lgan. Men ahmoqman. Qayda ekan aybi buni. Ustam yer qizdirayapmasdan o'rganadigan konsertlar o'ynatib qo'yamiz. Jinlimisan, Qobiljiga o'zi shtraf to'laydi, shunaqa qilib. Internetlarga chiqib, u televizorlarga chiqib kelaman. Qachon shtraf to'labsan? Shtraf to'laydi. Bor undan nosayib kel, undan ko'ra, bor aqlli qilaverma. Qayda ekan aybi buni? Bor ani zavet qichim bo'lsang ko'raylik-chi. Voy, ana ishingiz turibdi, mo'sha olibsiz usta. Nima qilay? Mana bu yashaymi? Bola chaqam bor, men ham tirikchiligim bor. Ha, meniki yo'qmi? Ay, siz o'zingiz muammoyingiz. Bering, uni buni qo'ying, qilib bering. Yarim soat, okey, yarim soat. Beqicha qiladi, yetaladi rosa. O'zi yetilamiz. 1 soat qilamiz. Zavet qilaylik mana buni. Usta mana shunday odam давление sidan o'lchasa bo'ladimi nima? O'lchasa bo'ladi, yuraverishdan o'lchasa bo'ladi. Qo'shninikini o'lchab beraman. Ha, ozgina mazza. Bor, elam nosab kelgani yo'qmi ya? Qo'rqitma. Men o'zim ahmoqman deb. Bitta teshik topa olmaysan-la. Oka harakat qilibdi, oka mashinada o'tirib turgandan ko'ra böyle oka ishlaydi urisi. Usta sizlarga qaralmadim, pastda odam bormi, yo'qmi? Siqilibdi mana. Uzr. Bilmayman, chiq tezroq, nosab kel. Filtr ham ekan, gaz ham quyish kerak bunga. Bo'lmasa buzatmaydi. Hozir gaz qo'ydim. Ha, qora jentr bunga gazsa kalla ishlamaydi. Konditsionerga alohida gaz bo'ladi, oka. Filtr ham eski o'tibdi. Chexollar ham yiqib beribdi ustiga. Chexol pirchon. Chexol ham o'rnatib beraveramiz. Hamma ish qilamiz. Xullas, oka shuni qilish kerak buni. Kecha пожар bo'ldi orqada. Bitta mashina yo'q ko'rdi usta bilan, eshitmadingizmi? Yo'q ko'rdingmi? Ha, yonib ketib qoldi. Hozir yuradimi zavat qilsam? Ha, yo'q, ha, bu clearance ko'rasiz. Epkeleri bekorchimiz, oka, как раз to'g'irlab beramiz. Hop. Usta chichmani bu go'ga ketamizmi? To'rtta mashina turibdi mana. Voy, pul bosadigan mahal bosib olish kerak. Kun isidimi, sразу konditsionerlarni ana qilib, mana qilib, ana qilib, sразу pul topish kerak. Mana qiladi bu. Bor ichkariga kirib turadi uni, egasi keladi. Hamma egasi anaqa qiladi. Kecha o'jaga borishdi, ishini o'chishmabdi. Mana shu pulni berib turing usta. Ha, utachkani topdingizmi? Topdim. Ha, shuni top, ana tashqaridan oq mashina turibdi, ana shundan ko'ravering. Yo'q, ko'rishibdi, hech kim o'chmabdi. Va taraf qildi. Onajon, duo qiling, kunlarimiz isib yomg'ir yog'averadi, ko'rsiz ishimiz ham yaxshi bo'lmabdi. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Hop. Ha, duo qilib qo'ydilar, kunlar endi isib ketar. Xudo xohlasa, ishlarimiz tushib ketib. Fafa bo'lging kelibdimi? Bor ana okalarga qarab chalg'itib tur. Ha, Guli. Tillami? Beraman. Man duo qilib turibsan, kunlar issin deb. Beraman. Biroz fanta olib keladi. Usta yomon chaqiradi. Pul yo'q. Nosayib undan ko'ra, el nosayib kelgani yo'q. Qimir ustiga tushibdi. Qana, yo'q, tekin anaga. Oka, bu siqiladigan narsa emas. Sal uzunroq qilib olasiz, bo'ldi. Kallangizni noroq qilib minasiz, bo'ldi. Sim uzunroq qilib olasiz. Omma televideniyada telefon qilib kim qildi? Hech mana aytib yurmagan omalaki. Lukka ochma, ish ketadi. Bo'pti. Alla qaydan pata olgansan, men bilmayman-da. Qala o'chiradi buni.